Assalomu alaykum video kuzatuvchilar. Men mana uzum haqida so'ramoqchi edim. Bog'bonlardan, uzum yetishtiradigan bog'bonlardan. Uzum mana yaxshi solgan. Yomon emas. 10 tup uzum bor mana shu yerda. Yoqda bu tomonda. Qanaqadir shirin emasda uzum, yomon uzum emas. Taypi yo'q bu yerda. Var. Husayni uzum bor. Shirin emasda qandaydir bo'sh bo'lib qolyapti-da. Shunga nima maslahat berasizlar? Bilayotganlar bo'lsa kommentariyada yozib yuboringlar. Iltimos, oldindan rahmat. Suv ko'p beryapmanmi yo bermayapmanmi shuni bilmayapman. O'zi uzumga qiziqaman-da, bilmayman-da nima qilishdi. Yaqinda mana barglarni olib chiqdik. Shunga agar uzum nima bog'bonlar bo'layotgan bo'lsa bir yozib yuborsalar, iltimos. Suv berish kerakmi, ko'p berish kerakmi, kam berish kerakmi? Rahmat.